bu yerga kelarkansiz eng avval qiladigan ishingiz bu birinchi bo'lib ro'yxatdan o'tish. Ushbu kutubxona qoshida ajoyib bir muzey ham tashkil etilgan va bu muzeyda qadimiy qo'lyozmalarga beixtiyor o'zingiz tushadi. Mana bu 3M apparatidan barcha kitobxonlar foydalanadilar. Bunda kitobxon o'zi tanlagan kitobni ushbu 3M apparatidan o'tkazadi, ro'yxatga kiritiladi. Kitobdan foydalanib bo'lgandan so'ng esa ushbu apparatdan kitobni qaytarib, yana o'z joyiga qo'yib qo'yishimiz mumkin. Jahon adabiyotlar zalida 75 xil tilda adabiyotlar mavjud. O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurgan mehmonlarimiz ham milliy kutubxonaga tashrif buyurib, o'zlariga kerakli bo'lgan adabiyotlarni olib, foydalanishlari mumkin. Dünyadaki en qimmat baho kitob Lester majmuasi deya nomlanib, u Leonardo da Vinci qalamiga mansubdir. Bilasizmi, ushbu kitobni kimoshda savdosida Bill Gates 24 million dollarga sotib olgan. Ajablanarlisi, ushbu kitobni ko'zgu yordamisiz aslo o'qishning iloji yo'q ekan. Qimmatbaho kitoblar haqida so'z borar ekan, ushbu kutubxonaning noyob kitoblari haqida to'xtalmaslikning iloji yo'q. Sir Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasini qo'lyozmalar nodir va alohida qimmatli nashrlar xizmatida 30 mingga yaqin kitoblar saqlanadi. Ular 13. asrdan 19. asrgacha yozilgan qo'lyozmalar, tosh bosma kitoblar, g'arbiy Yevropada 16. asrdan 19. asrgacha chop etilgan kitoblar, shuningdek o'sha O'zbekistonda birinchi tipografiyalar paydo bo'lishi bilan chop etilgan gazetalar, jurnallar kutubxonamizni nodir fondlari sanaladi. Chunki ular xalq xo'jaligi, ilm fanda ilmiy tadqiqotlar uchun juda katta ahamiyatga ega bo'lgan muhim fakt va hodisalar haqida ma'lumotlar beradi. Shundan kelib chiqib, fondning saqlanishi, to'liqligi va butligi masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hujjatlarni konservatsiya qilish deymiz. Hujjatlarni konservatsiya qilish o'zi nima? Saqlashni ta'minlashda yordam beradigan omillar. Vaqt o'tishi bilan sellyulozani polimer zanjirlarining buzilishi sodir bo'ladi. Sellyulozaga hamroh bo'ladigan moddalarning kimyoviy tuzilishi o'zgaradi. Saqlash tartibi: harorat, namlik, yorug'lik, tozalikka rioya qilmaslik qog'ozni buzilish jarayonini tezlashtirib yuboradi. Milliy kutubxona fondlarida saqlanadigan nodir nashrlar, qo'lyozma asarlar va litografiyalarni ta'mirlashda oldimizga ikkita asosiy maqsadni qo'yamiz. Birinchi maqsadimiz bu ularga yetayotgan zararlanish protsesslarini to'xtatib, jarayonni to'xtatish bo'lsa, ikkinchisi ularning yo'qotilgan funksional imkoniyatlarini tiklashdir. Biz amalga oshirayotgan barcha o'zgartirishlar ma'lum prinsip, restavratsiyaning prinsip va qonunlari asosida amalga oshiriladi. Ushbu ma'lumotlarni amalga oshirishda restavratsiya va konservatsiyaning asosiy qonunlari bo'lgan kitoblarning asosiga, ya'ni uning tarixiy autentikasiga zarar yetkazmaslik, amalga oshirayotgan barcha ishlarimizni orqaga qaytib olish imkoniyati bo'lishligi va kitobga nisbatan minimal darajada intervensiya qilishni asosiy niyat qilib qo'yamiz. Kitoblarning tarkibiga ta'sir qiluvchi o'zgartirishlar neytral vositalar, ya'ni maxsus neytral asosga ega bo'lgan yelimlar va maxsus materiallar bilan amalga oshiriladi. Nodir kitoblarni ochishda 180 gradus ochish ruxsat etilmaydi. Uni 120 gradusda ochish talab etiladi. Chunki uni muqovasiga qarishiga katta zarar yetadi. Shuning uchun ota-bobolarimiz bekorga ham bunaqa lahlardan foydalanishmagan. Hozirgi paytda namoyish qilishda, kitoblarni ko'rgazmalar tayyorlashda mana bunaqangi kitob tagliklaridan foydalanamiz. Restavratsiya tadbirlaridan tashqari qo'lyozmalar yoki nodir nashrlarga nisbatan preventiv konservatsiya muolajalarini amalga oshirish ham maqsadga muvofiq. Preventiv konservatsiya amaliyoti o'z ichiga qo'lyozmaga yetishi mumkin bo'lgan butun zarar va tashqi nojo'ya ta'sirlarni kamaytirishni oladi.
Mana shu preventiv konservatsiyaning eng muhim aspektlaridan bittasi bu qo'lyozmalar uchun preventiv qutilar yasash hisoblanadi. Biz bu qutilarni yasashimizdan maqsad ichidagi qo'lyozma yoki tosh bosmaga imkon qadar kam miqdorda umuman zarar yetmaslikni maqsad qilganmiz. Bu qutilarni asosan ikkita qismdan iborat. Birinchi qismi qo'lyozmani yoki tosh bosmani olamiz, olib buni mos tarzda o'lchamlarni o'lchab imkon qadar o'ziga qolga mos tushganday qilib yasab olamiz. Bu asosiy ikkita shaklda iborat, mana bu ikkalasi. İkinci kısmı bu ruh halatı bölümü. Ruh halatı bölümü. Ağın, yan, yakar bilen, başılmaz bilen. Yaxşı. Bu cembağı ona nasıl istesek, maksatken muvaffak bölümü. Yan anlaşıl halatı bölümü. Görünüşe hala bölümü. Bunun üstüne, kelib chiqqan holatda mana bu materiallardan qoplab, chiroyli qilib yasab arxivga topshiramiz. Noyob va nodir nashrlar fondi kutubxona kitob kolleksiyasining faxridir. U 250 mingdan ortiq nashrdan iborat. Ularning 15 mingdan ortig'i nodir kitoblar hamda qo'lyozmalardir. Kutubxonaning o'ta noyob to'plamida O'rta Osiyoning 1917-yilgacha bo'lgan tarixi, etnografiyasi, madaniyati va geografiyasiga oid o'ziga xos ensiklopediya bo'lgan 594 tomlik Noyob Turkiston to'plami hamda 4 qismdan iborat 10 tomlik 1200 noyob fotosuratlarni o'z ichiga olgan Turkiston o'lkasi aholisining turmush tarzi, urf-odatlari to'g'risidagi Turkiston albomi alohida o'rin egallaydi. Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 9 avgustdagi nodir, alohida qimmatli va noyob nashrlar saqlanishini ta'minlash, ularning fondini tizimli ko'paytirish va boyitish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida axborot kutubxona muassasalari, muzeylar fondlarida saqlanib kelinayotgan qadimgi qo'lyozma va noyob kitoblarni elektron formatga o'tkazish, milliy kutubxonada mavjud bo'lgan nodir kitoblar fondining elektron katalogi bilan qiyoslab yo'q kitoblarni aniqlash hamda milliy yig'ma elektron katalogi asosida mazkur nashrlarning to'liq matnli elektron ma'lumotlar bazasini yaratish ishlari olib borilmoqda. Qo'lyozmalarni original variantlarini saqlash maqsadida elektron variantlari yaratiladi. Kitobxonlarga elektron variantlari taqdim etiladi. Ayrim o'sha ilmiy o'rganish paytlarida optikilmasa u o'sha javonlarda maxsus qutilarda saqlanadi. Shu bilan birga kitoblarni namoyish qilishda ham originalga zarar yetmaslik maqsadida o'sha restorator xodimlarimiz tomonidan kitoblarni bunaqa mulyaj variantlari ham tayyorlanadi. Originaldan farqi bo'lmagan o'laroq mulyaj variantlari namoyishlarga qo'yiladi. Milliy kutubxona fondi nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyoda ham o'ziga yarasha o'rin olgan fondlardan bittasi. Kutubxonamizda nafaqat shu milliy mutaxassislar, undan tashqari shu O'rta Osiyoni, uni atrofidagi davlatlarni tarixini, etnografiyasini o'rganmoqchi bo'lgan tadqiqotchilar foydalanishadi. Amerikalik kitobxonlarimiz bor, Koreyadan, Xitoydan, ko'p davlatlardan kelib foydalanadigan kitobxonlarimiz ham bor. Thank you.
Bilasiz mi? Kutubxona o'z nashriyot va bosmaxonasiga ega bo'lib, noshirlik hamda matbaa faoliyati bilan ham shug'ullanadi. Nashriyot matbaa xizmatimizda faoliyati bizda mana 90 yillik o'zini faoliyatiga ega bo'lgan sohalardan bittasi sababiki bizning respublikamizda kutubxona muassasalari uchun ko'plab bibliografik ko'rsatkichlar, jurnallarimizni chop etib turamiz. Shularni boshqaradigan mana bizani shu yerda seximiz bor. Bu yerda asosiy qilinadigan ishlar mutaxassislar bilan birgalikda respublikamizdagi o'sha axborot kutubxona markazlariga davriy nashrlarni yetkazib berish. Shu kunda bizda hozir davriy nashrlarimizdan axborot kutubxona infolit jurnali hamda kutubxona o'z jurnalini chop etish bilan shug'ullanib turamizda. Bu yilgi bizda esda qolarli ishlardan bittasi bu bizani milliy kutubxonamizni 150 yilligimizga bag'ishlangan kutubxona faoliyatining tarixi haqidagi kitoblarni chop etish. O'zbekistonda milliy matbuotning tug'ilish, shakllanish va rivojlanish tarixi 100 yildan ziyodroq vaqtni o'z ichiga oladi. Fondda saqlanayotgan ilk chop etilgan gazeta va jurnallar namunalari tadqiqotchilar tomonidan qiziqib o'rganib kelinmoqda. Ba'zan kutubxonaga kelgan o'quvchilar faqat kitob o'qish bilan chegaralanib qolmaydilar. Ular respublika miqyosida turli yillarda chop etilgan barcha gazetalar nashrini topib foydalanish imkoniyatiga ham egadirlar. Yana bitta ish faoliyatimizdan birlari bu bizani davriy nashrlarimizni mana shu xonamizda etilikki har birlarini qayta to'plam jihatidan muqovalab turib arxivlarimizga topshiramiz. Nimaga? Chunki buni uzoq muddatda saqlash uchun va uni vazifasi foydalanuvchilarimiz uchun qulay bo'lgan holatni ta'minlab berish uchun mutaxassislarimiz tomonidan uzluksiz mana shu ishlar bilan shug'ullanib turishadi. Buni aytaylik, yillar davomida amalga oshiriladi va davriy nashrlarimiz har yili yangilanib boriladi. Shu maqsadda mana bu xonamizda qilinadigan texnologik jarayon shu yerda muqovalovchi mutaxassislar bilan birga amalga oshiramiz. Ma'rifat markazida joylashgan Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasida bir bor bo'lgan kishi uning faoliyatida yangi davr boshlanganiga amin bo'ladi. O'tgan davrda kutubxona fondi 6,5 milliondan ziyod nusxaga yetdi. Jumladan fond 19 mingdan ortiq bosma va 304 mingdan ortiq elektron nusxadagi yangi adabiyotlar bilan boyitildi. Kutubxonadagi o'quv zallari zamonaviy jihozlanib, to'liq kompyuterlashtirilgan. Masalan, 2010 yili kitobxonlar uchun 40 ta kompyuter xizmat qilgan bo'lsa, bugun ularning soni 250 dan ziyoddir. Kutubxona binosida bepul Wi-Fi tizimi ham muntazam ishlab turibdi. Kitobxon o'zi bilan noutbuk olib kelib, internetdan cheklovsiz foydalanishi mumkin. Hozir har kuni 800 ming nafar kishi bu yerda global axborot tarmog'idan foydalanmoqda. Milliy kutubxona fondlari boshqa kutubxonalarda topilavermaydigan manbalarni umumlashtirilgan fond deb bemalol ayta olaman, chunki milliy kutubxona majburiy nusxalarni
olib keladi. İlmiy xodimlar, ilmiy tadqiqotchilarimizga juda ham qulaylik yaratilgan. 17 mingdan ortiq gram plastinkalarimiz bor. Gram plastinkalarni eshitish moslamasi bugungi kunda xalq orasida yo'q, lekin fondda saqlangan gram plastinkalarni bugungi kun formatiga moslashtirgan holda biz raqamlashtirish ishlarini davom ettiryapmiz. Fondimiz turli yo'nalishlar bo'yicha boyib boradi. Bu hali yuqorida aytganimdek majburiy nusxalar bo'lsa, ikkinchisi xarid qilib olishimiz, uchinchi yo'nalishimiz xorijiy hamkorlarimiz tomonidan taqdim etilgan adabiyotlar, xorijiy ilmiy ta'limiy bazalarga obuna fondini yoki o'zini shaxsiy kutubxonasini sovg'a qilmoqchi bo'lganlar ham talaygina sovg'a tariqasida ham fondimiz boyib boradi. Shu o'rinda kitobxonlarda bir necha savollar tug'ilishi tabiiy. Xo'sh, kutubxonada kitobni rasmga olsa bo'ladimi? Yoki kutubxona hududiga fotoapparat bilan kirish mumkinmi? Javob esa bitta. Albatta yo'q. Faqat ayrim hollarda kutubxona rahbarlari ruxsati bilan skanerlash xizmatidan foydalanish mumkin. Kutubxonaga fotoapparat bilan kirish man etiladi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi qoshida media markaz ham tashkil etilgan bo'lib, media markazining asosiy vazifasi esa foydalanuvchilarni masofadan turib elektron, audio va video resurslar bilan ta'minlashdir. Bu tip formatda qoshar Milliy umumta'lim elektron kutubxona markazi 2018-yilda tashkil topgan bo'lib, markazda 4 xizmatdan iborat: skanerlash va raqamlashtirish, multimedia studiyasi, raqamlashtirilgan resurslarni qayta ishlash xizmati, texnik va texnologik qo'llab-quvvatlash xizmatlaridan iborat. Hozirgi kunda bu markazimiz to'liq ish faoliyatini olib bormoqda, ya'ni foydalanuvchilarga masofadan turib elektron resurslarni taqdim etish, audio video kontentlarni yaratishlar bilan shug'ullanishadi. Bu hozirgi xizmatimiz skanerlash va raqamlashtirish xizmati deb nomlanadi. Xizmatimizda Germaniyaning Microbus kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan 40dan ziyod skanerlar bilan ta'minlangan. Bu skanerlarimiz A0 formatdan A5 formatgacha bo'lgan bosma resurslarni raqamlashtiradi. Gazeta, plakat, chizmalar, qo'lyozmalar, nodir nashrlar, avtoreferatlar, fotoalbomlar, mikrofish, mikroplyonkalarni raqamlashtiradi. Bu raqamlashtirilgan resurslar qayta ishlanib, foydalanuvchilarga o'zimizni Milliy kutubxonaning o'zining tizimida to'liq matni ulab boriladi. Kitoblarni qayta tiklash va elektron nusxaga o'tkazish jarayoni ham zamonaviylashtirilgan. Jumladan, oldin qo'lda bajarilgan muqova tayyorlash va bloklarni zichlash ishlari hozir texnika zimmasiga yuklangan. Uskuna yordamida bosma taboqlarni tikish esa ishlarni yanada osonlashtirdi. Kutubxona fondini davr talablari asosida elektron shaklga o'tkazish va raqamlashtirish uchun professional skanerlar olib kelindi. Amalda foydalanilayotgan robot skaner esa nodir kitoblarni buzmagan holda o'zi varaqlab, o'zi nusxalaydi. Ilgari fotoplyonka ko'rinishidagi hujjatlar ekran orqali o'qilgan bo'lsa, bugun ular skaner vositasida 1-2 daqiqada elektron formatga o'tkazilmoqda. Shuningdek, nashriyot matbaa xizmati to'liq zamonaviy uskunalar bilan ta'minlangani tufayli kitob, buklet, jurnal, rasmli albomlar tayyorlash ishlari yanada tezlashdi. Markazimizning keyingi xizmati raqamlashtirilgan resurslarni qayta ishlash xizmati deb nomlanadi. Bu xizmatda skanerlash va raqamlashtirish xizmatida tayyor bo'lgan mahsulotlar qayta ishlanib, foydalanuvchilarga taqdim etiladi. Foydalanuvchilarning talab istagidan kelib chiqib, PDF, TIFF, JPEG va turli xil formatlarda o'zimizning maxsus O'znil tizimimizga to'liq matnlar ulab boriladi. Video studiyamizda asosan zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan bo'lib, bu studiyamizda video taqdimotlar, video darsliklar, illyustratsiyalar, buk trailerlar, har xil turdagi video kontentlar yaratiladi. Foydalanuvchilarga masofadan xizmat ko'rsatish uchun bir qalay video mahsulotlar, video kontentlar yaratilgan. Studiya asosan masofadan turib xizmat ko'rsatish uchun tayyor mahsulotlarni yetkazib berish ishlari bilan shug'ullanadi. Markaz yana bir o'zini
imkoniyatlardan kelib chiqib, zamonaviy audio studiyasi bilan jihozlangan bo'lib, bu studiyada elektron resurslar bilan birgalikda kitoblarni audio ko'rinishi ham yaratiladi. Hozirgi kunga kelib foydalanuvchilarga audio resurslarni ham taqdim etib kelmoqdamiz. Audio resurslarimiz 20 dan ziyoddan tashkil etadi. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish joizki, kutubxonada imkoniyati cheklangan foydalanuvchilar uchun yetarlicha qulayliklar yaratilgan. Ularning zallarga kirishlari uchun maxsus yo'laklar ham barpo etilgan bo'lib, ana ko'zi ojizlar uchun esa bu yerda maxsus texnologiyalar mavjud. Binomizning birinchi qavatida o'sha yuqorida ko'rib o'tgan media markazining elektron resurslari, audio resurslari, video resurslari foydalanuvchilar uchun xizmat ko'rsatadi. Ya'ni elektron kutubxonadan iborat bo'lib, bu yerda zamonaviy texnologiya 86 ta kompyuter texnologiyalari bilan jihozlangan bo'lib, mana ko'rib turganingizdek, o'sha imkoniyat cheklangan foydalanuvchilar uchun brayl sharifdagi yozuvlardan foydalanib o'qish imkoniyati mavjud. Maxsus printer, maxsus kompyuter jihozlari bilan qurilmalari bilan jihozlangan. Milliy kutubxona saytiga a'zo bo'lib, siz elektron foydalanuvchi kartaga ega bo'lasiz va u orqali kutubxona saytidagi elektron katalogdan qidiruvni amalga oshira olasiz. Chop etilgan kitoblarni buyurtma qilish, o'quv zallari, elektron resurslar, nashrlar va litsenziyali ma'lumotlar bazasidan foydalanish, boshqa turdagi qo'shimcha xizmatlarni amalga oshirish uchun siz albatta kutubxonaning o'zida foydalanuvchi sifatida a'zo bo'lishingiz va a'zolik kartasini olishingiz lozim. Har bir foydalanuvchi asosiy fonddan 10 tagacha kitob buyurtma qilsa bo'ladi. Agar siz undan ko'p buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, buning ham imkoni bor. Bugun Milliy kutubxonaning vazifalari ancha kengaygan. U mamlakatimizdagi barcha axborot kutubxona muassasalari uchun muvofiqlashtiruvchi va uslubiy markaz vazifasini ham o'tamoqda. Kutubxona huzurida tashkil etilgan Respublika uslubiy kengashi kutubxonalar faoliyatini axborot kommunikatsiya texnologiyalari, alohida kutubxonalar uchun namunali nizomlar, uslubiy bibliografik qo'llanmalar va boshqa maqsadli hujjatlarni yanada keng joriy etish hisobidan takomillashtirishga doir tavsiyalarni ishlab chiqish bilan shug'ullanmoqda. Ushbu sohadagi munosabatlarni tartibga soluvchi axborot kutubxona faoliyatining milliy standartlari ishlab chiqildi. Xalqimiz azaldan ilm-ma'rifatga intilgan, kitob o'qishga qattiq muhabbat qo'ygan.
yurtimizdan dong'i dunyoni tutgan ulug' olimlar va mutafakkirlarning ko'plab chiqqani ham bejiz emas. Matbuotchilik rivojlanmagani, kitoblar xattotlar tomonidan qo'lda ko'chirilganiga qaramay, ota-bobolarimiz hamisha kitobga intilgan, kitobni ardoqlagan, o'qiganlarini boshqalarga yoygan. Hozirgi kunda ko'pchilik yoshlarimiz maktab darsliklarida berilgan Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar, Cho'lponning Kecha va kunduz, Oybekning Navoiy kabi asarlardan keltirilgan parchalar bilan tanish xolos. Hatto ba'zilari darslikda berilgan parchani o'qib, "Men falon asarni o'qiganman" ham deydi. Donolardan biri kitoblarni yoqib yuborish og'ir jinoyat, biroq dunyoda undan da og'irroq jinoyat bor. U kitob o'qimaslik deganidi. Agar biz ham shu nuqtai nazardan o'zimizga baho beradigan bo'lsak, natijani bilib olishimiz mumkin. To'g'ri, birovning boshiga nuqib kitob o'qitib bo'lmaydi. Bu har kimning o'z xavfsalasi, imkoni va qiziqishiga bog'liq ish. Ammo ikki toifadagi kishilar bizni mutolaaga majbur qilsa, haqqi bor. Ular ota-onamiz va ustozimiz. Farzandi kelajagiga qayg'urgan ota-ona va shogirdi kamoliga mas'ul ustozlar agar qo'lingizga kitob tutqazib, mutolaaga undashsa, bundan faqat xursand bo'ling. Ular sizga va kelajagingizga befarq emaslar. Kitob o'qish qalb chigallarini yozadi, ko'ngilga huzur bag'ishlaydi, jaholatga barham beradi. Turli tuman vasvasalarni kishi ongidan quvib chiqaradi. Kitob hayotning qorong'u yo'llarini yoritib boruvchi chiroqdir. Shunday ekan, har birimiz kitob o'qishga, ilm olishga chanqoq bo'lmoqimiz, farzandlarimizni ana shunday ruhda tarbiyalamoqimiz darkordir. Inson kitobni qanchalik ko'p o'qsa, hikoya qilish qobiliyati shunchalik oshadi. Keraksiz gaplarni kamroq gapirib, keraklilarni yaxshiroq yetkazadi. Biz ham bugungi dasturimiz orqali kerakli gaplarni aytib, kerakli ma'lumotlar bera oldik degan umiddaman. O'zingizni ehtiyot qiling, omon bo'ling.